She'riyat qalblarga taskinlik, sokinlik bag'ishlovchi adabiyotning bir bo'lagidir. Shunday satrlar borki, ilk so'zlaridan yurak-yuragingizda abadiy muhrlanadi. Muhammad Yusuf ana shunday ko'ngilga yaqin she'rlar muallifi, o'zbekning sevimli shoiri. Uning sodda, ravon va xalqchil she'rlarini yod olmagan, qo'shiqlarini sevib tinglamagan inson bo'lmasa kerak. Joriy yil adib tavalludining 70 yillik tantanalari respublikamiz bo'ylab keng nishonlanmoqda. Olmaliq kon metallurgiya kombinati tashabbusi bilan 29 aprel kuni Metallurg madaniyat saroyida Muhammad Yusuf hayoti va ijodiga bag'ishlangan adabiy kecha bo'lib o'tdi. Uchrashuvda adib rafiqasi shoira Nazira Assalom, singlisi Muhabbat Sattorova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Toshpo'lat Matkarimov mehmon sifatida ishtirok etishdi. Tadbir avvalida yurtning erka farzandi Muhammad Yusufning hayot yo'llarida yelkadosh, tirgak bo'lgan rafiqasi, adiba, fidokorona xizmatlari uchun ordeni sohibasi Nazira Assalom so'zga chiqib, o'z xotiralari haqida so'zladi. Mazmunli suhbat davomida ishtirokchilar Muhammad Yusufni nafaqat shoir, balki sevimli yor, mehribon ota sifatida kashf etishdi. Mundoq yurak yutib so'rasha olmas, xonamda qoldirgan qo'g'irchog'ini. Bu yerda biz xalqni mehrini, Muhammad Yusufga bo'lgan munosabatini ko'zlaridan, yuzlaridan ko'rib turdik. Juda xursand bo'ldik. Chiroyli tadbir bo'ldi. Juda ham o'ziga xos bir tadbir bo'ldi. Shu bugungi tadbir tashkilotchilariga juda katta o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Kattakon rahmat. Adabiy kechada so'z olgan Muhabbat Sattorova akasi Muhammad Yusufning bolalik yillari haqida xotirlar ekan, insoniy fazilatlari yuksak adibning bejizga xalq yuragida manguga muhrlanmaganligini ta'kidlab o'tdi. Yenamdan saboq olishimga akam sababchi bo'lgan. Xonanda Toshpo'lat Matkarimovning shoir she'rlariga bastalangan qo'shiqlar ijrosi ishtirokchilar olqishiga sazovor bo'ldi. Vazirlar Mahkamasining qarori bilan O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusufning 70 yilligi nishonlanyapti. Mana boshlandi. Mart oyida boshlangan o'zi aslida. Xalqimiz nihoyatda sevgan shoirimiz. El qatori bizning olmoligimizda ham mana bugun Muhammad Yusuf xotirasiga bag'ishlangan juda ajoyib kecha o'tkazildi. Buni tashkilotchilari mana shu o'zimizning professorimiz Abdurashid Hasanov bo'ldilar. Insonga juda ham katta rahmat aytamiz. O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf hammaning qalbida ekani yana bir bor isbotlandi. Biz qalbimizda hamisha u kishini yodimizda tutamiz. Professor Abdurashid Hasanovning Muhammad Yusuf bilan bog'liq qiziqarli esdaliklari yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Shuningdek, tadbir qatnashchilariga she'r ixlosmandlari tomonidan shoir ijod namunalari o'qib eshittirildi. Faqat yig'lamagan gunohim nedir? Aybing bo'lmay seni chiroyli. O'zbekning o'zidek sodda, iste'dodli shoiri yod etilgan tadbirga Metallurg madaniyat saroyi xodimlari tomonidan ijro etilgan kuy qo'shiqlar go'zal ko'rk bag'ishladi. Uchrashuv so'ngida mehmonlarga Olmaliq kon metallurgiya kombinati tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf tavalludiga bag'ishlangan bayram tadbirlari yil yakuniga qadar respublikamiz bo'ylab davom etadi.